Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Diğer hafta bugün xudo xohlasa Matizimiz geldi. Bir qator videomizni qilib beraman hozir. 4 baloni o'rtacha. Mashinamiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Gaza bosilgan aynan gazlar ham bu metanlari. Bir qator videomizni qilib beramiz hozir. Narxi qiziqarli o'rtoqlar, 18 million so'm 2004-yil Matiz. Metan gazlar ham bu. Bir qator videomizni qilib beraman hozir. Çürük, yarık hem o'zini ko'rib olasizlar. Çertekler amma yine iş kıldıraman deseniz de. İçler ama akkuratni. Çiğ, Polik denelim hemen esası bu. Maşinimiz yürüyen kilometre 238 bin tuttu. Kime qiziqarli olsa pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Naqd puli 18 million so'm. Срочный sotiladi, hurmatli obunachilar. Diğer haftada sizlarni kutib qolamiz.